dasturlarimiz davomida mamlakatimizga shimoliy hududlardan sovuq havo oqimi kirib kelish haqida o'zgidromet xabar tarqatgan edi bir necha kun davomida kuzatilgan bahorga xos hattoki yozni eslatuvchi ob havo ortidan nam havo massalari kirib keldi mamlakatimizning deyarli barcha hududlarida yomg'ir kuchli qorga aylandi bunday noqulay ob havo sharoitida aholidan zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmaslikni shaxsiy avtomobillar o'rniga jamoat transportlaridan foydalanishni mutaxassislar tavsiya etishmoqda xususan ayni daqiqalarda poytaxt ko'chalarida katta tirbandliklar kuzatilmoqda bunday keskin ob havo o'zgarishi markaziy osiyo mintaqasi bo'ylab ko'zga tashlanyapti xususan qozog'istonda kuchli qor bo'ronlari boshlandi shimoli g'arbdan kirib kelgan arktika antisikloni asta sekin mamlakatning ko'p qismini qamrab olgan qozog'istonda kuchli qor bo'ronlari boshlandi o'n oltita viloyatda transport harakati bo'yicha cheklovlar joriy etildi haydovchilar yo'llarda juda ehtiyotkor bo'lishga chaqirilmoqda xabarlarga qaraganda qozog'istonning aqmola viloyatida yo'lda qolib ketgan oltmish to'rt nafar o'zbekiston fuqarosi qutqarilgan ularning o'n yetti nafari bolalardir shimoli g'arbdan kirib kelgan arktika antisikloni asta sekin mamlakatning ko'p qismini qamrab olyapti havo harorati sekin pasaygani bois yo'llar muzlagan ko'rish imkoniyati esa cheklangan minglab avtomobillar o'z manziliga yetib borolmay yo'llarda qolib ketgan olmaota shahrida samolyotlar parvozini keyinga qoldirishga to'g'ri keldi tog'li hududlarda qor ko'chkisi xavfi mavjud respublikaning qator hududlarida havo haroratining o'ttiz olti darajagacha sovishi kutilmoqda